Namangan filialimizni manzilini so'rayotganlarga, mana promzonaga chiqishda oldin mana Jetavr avtosaloni bo'lardi, hozir Lada bo'lib qolibdi. Shu Ladani ro'parasida. Endi bu yerda qanaqa mahsulotlarimiz bor, hozir kirib ko'rsataman. Bu yerda нержавейка mahsulotlari bilan shug'ullanadigan akalarimizga труба, profil, list, bularda silver, gold ranglari bor. Barchasini topsanglar bo'ladi. Usta akalarimiz bemalol оптом narxlarda olib foydalansanglar bo'ladi. Undan tashqari, mana stol, stullarimizni olib kelib qo'yganmiz bu yerga. Barcha filiallarimizda shunaqa showroomlar qilib, tayyor holatga olib kelib qo'yganmiz. Bemalol restoran, kafelarga xarid qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari, mana перила larni modellarini ko'rishinglar mumkin. Bu Namangan filialimizda 100dan ortiq modellari bor. Undan tashqari, mana usta akalarimizga aksessuarlarni ham barchasini topsanglar bo'ladi. Hozir nari tarafda premium klassdagilarni ham ko'rsataman.